Musiqaning ajib sehri ko'ngillarimizni shod etib, qalbimizda yangi orzu-umidlar kurtak yozishiga zamin yaratadi. Ruhiyatimizga ham musiqa sadolarining ta'siri beqiyosdir. Tadqiqotlarga qaraganda, insonlar sokin musiqa tinglaganlarda ularning asablari tinchlanib, o'zlarini ancha xotirjam his qilar ekanlar. Musiqaning dillarga tez yetib borishiga musiqa asboblarida chertilayotgan torlarga qo'shimcha ravishda musiqa ijrochisining mehri, tafti, uning qalb kechinmalari ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Umida, siz banjo musiqa asbobi haqida eshitganmisiz? Ha, mashhur Gollivud aktyori Stiv Martin banjo chalishni qoyilladi. Qiziq, yurtimizda ham banjo musiqa asbobini chalishni biluvchilar bormikan? Eng qonarlisi, jannatmakon yurtimiz bag'rida istiqlol ne'matlardan bahra olib yashayotgan yoshlar orasida banjo musiqa asbobini maromga yetkazib chaluvchi, dunyo miqyosida o'tkazilgan musiqa festivallarida qatnashib, faxrli o'rinlarni egallab kelayotgan iste'dod egasi bor. U bilan navbatdagi sahifada tanishishingiz mumkin. Qadrli muxlislar, orangizda dorli musiqa asboblaridan taralayotgan kuyning sehrini xushlamaydiganlar topilmasa kerak. Dorli musiqa asboblari insoniyat tafakkurining mahsuli hisoblanadi. Uning madaniyat va san'atga bo'lgan mehri, qiziqishi, intilishi haqida darak beradi. Barchangizga ma'lumki, ilk dorli asboblar pishiq daraxt po'stlog'i yuzasiga chirmov o't bilan tarang tortilgan ko'rinishlar hisoblangan. Vaqt va u bilan birga zamonaviy texnologiyalar ham rivoj topgani sari dorli asboblar yaratish va ularni ishlab chiqarishda qator yangiliklar kashf etilgani bois ularni soni ham ko'paydi. Son ko'paygani sari tabiiyki ohang ham o'zgarib borgan. Biz bugun sizlarni O'zbekistonda yagona banjo musiqachisi bilan yaqindan tanishtirish istagidamiz. Tanishing Janna Kim. Bu musiqa asbobiga qiziqish sizda qachon uyg'ondi? Мне всегда нравилась американская музыка. Menga country yo'nalishidagi musiqa anchadan beri yoqardi va ayniqsa banjo tovushini eshitganimda menda o'zgacha his paydo bo'lardi. Lekin bu qanday musiqa asbobida ijro etilayotganini tasavvur ham qila olmasdim. Bir kuni do'stim bilan bir do'konga kirganimizda peshtaxtada chang bosib yotgan banjoga ko'zim tushdi. Bu aynan o'sha musiqa asbobi ekanligini tushunganimdan so'ng uni sotib olishga ahd qildim. Shundan so'ng Toshkentda joylashgan musiqa maktablaridan, hattoki konservatoriyadan bu asbobda chalishni o'rgatadigan o'qituvchi izlay boshladim. Lekin topa olmagach, internet orqali qidirib ko'rishga qaror qildim. Va nihoyat Irkutsk shahrida istiqomat qiluvchi Georgiy Sobolev degan kishi bilan tanishib, undan saboq ola boshladim. Buni qarangki, O'zbekistonda banjo musiqa asbobiga qiziqishi bo'lgan Janna Kim haqida internet tarmoqlarida ma'lumot tarqagach, Amerika fuqarosi Jek Klif O'zbekistonga uyushtirgan safari chog'ida Jannaga haqiqiy banjo musiqa asbobini sovg'a qilgan ekan. Uning o'sha vaqtdagi quvonchini shaxsiy kamera ham muhrlashga ulgurgan. Dar haqiqat, izlagan imkon topar deydi dono xalqimiz. Jannaning ham ana shu musiqa asbobiga uyg'ongan bo'lakcha mehri uni aynan jahon o'rgimchak to'ri orqali bo'lsa ham saboq olishga undagan. Suhbat davomida sahifamiz qahramoni banjo asli Amerika va Afrika xalqlarining milliy cholg'u asbobi bo'lgani bois, u haqidagi ma'lumotlar ham tabiiyki ingliz tilida bayon etilganini ham aytib o'tdi. Banjoda bir dona bo'lsa ham kuy chalish istagi, uni hatto til o'rganish kabi to'siqlarni ham ziyoli inson sifatida yengib o'tishga chorlagandi. Shu tariqa Janna bir o'q bilan ikki quyonni ovlashga muvaffaq bo'ldi. Ya'ni kim banjoning o'ziga xos jihatlarini o'rganish barobarida hozirda jahon tillaridan biri deya e'tirof etilayotgan ingliz tilini ham mukammal darajada egallashga erishdi. Banjoda qanday musiqalar ijro etiladi? На банджо играют в основном Банджода асосан блюгресс, кантри юнашдаги мусиқа чалинади. Лекин мен базда бошқа юнашдаги, жумладан ўзбекча мусиқаларни ҳам ижро қилиб тураман.
Hozirda siz Markaziy Osiyoda yagona banjo ijrochisisiz. Kimdir yana shu yo'ldan borib sizdan o'zib ketsa-chi? Men bundan juda ham xursand bo'lardim. Balki birgalikda biz yanada qiziqroq loyihalar ustida ish boshlarmidik? E'tibor berib kuzatsangiz, banjo musiqa asbobi temir tirnoqlarni yodga soluvchi moslamalar yordamida chalinadi. Qiziq, u Jannaning nozik qo'llarini shikastlamasmikan? Bilishimcha, banjo chalayotganda maxsus moslama ishlatiladi. Shundaymi? Plektori это так называемые когти. Bu narsaning nomi plektor deyiladi. Bu tirnoqqa o'xshagan narsa bo'lib, bunaqa moslama hattoki tambur chertganda ham ishlatiladi. Avvaliga bu narsaga ko'nikish biroz mushkul bo'lsa-da, keyinchalik bunga moslashib ketar ekansiz. Aytingchi, Janna, 2013-yil nimasi bilan yodingizda qoldi? 2013 год запомнился мне больше всего тем, что в этом Ortda qolayotgan yilda biz guruhimiz bilan Markaziy Osiyoning bir nechta shaharlarida gastrol safarlarda bo'ldik. Bundan tashqari men o'z qo'shiqlarim yozilgan yangi albomimni chiqarishga muvaffaq bo'ldim va ayrim qo'shiqlarimga bir nechta kliplar ham suratga oldik. Rejalaringiz? Yangi albom chiqarish va yakkaxon konsert berish mening oldimga qo'ygan eng ulkan maqsadlarimdan biridir. Fahmlaganingizdek, bugungi sahifamiz qahramoni asli country musiqalarini ijro etishga mo'ljallangan va G'arbiy Afrika, Shimoliy Amerika shtatlarining milliy cholg'u sozi bo'lmoq banjoda o'zbekona ohanglarni ham maromiga yetkazib ijro etadi. Biz bilan bo'lib o'tgan suhbatda Janna o'zbekona kuylar unga juda yoqishini va yangi tur hamda ohanglarni aynan banjoda tarannum etish unga huzur bag'ishlashini alohida faxr bilan tilga oldi. Bundan tashqari uning ana shu sharqona ohangdorlik ritmlari yuqori bo'lgan kompozitsiyalari internet tarmog'i orqali millionlab muxlislar e'tirofiga havola etilib, yuksak baholanib kelmoqda. Sahifamiz so'ngida esa Jannaning yangi yil tabriklariga ham quloq tutsak. Kirib kelayotgan 2014-yil bilan chin dildan tabriklayman. Yangi yil yangi omad, zafarlar va faqat sifatli musiqa hamohangligida o'tishini tilab qolaman. Yuksak maqsadlarni reja qilgan bugungi sahifamiz qahramoniga kirib kelayotgan 2014-yil muvaffaqiyatli kelishini, bizlarga bildirgan ezgu niyatlari o'ziga ham hamroh bo'lishini sog'inib qolamiz.